Ha, mendan xotirim onasi. Islohot yeyapman. Toza kiyimlarni kiyyapman. Sen o'zingni o'ylasang-chi undan ko'ra. Doktor nima deyapti o'zi? Qachon chiqarkansizlar endi? Doktor yana 4-5 kun yerda bo'lasizlar dedi. Ha, bo'pti, mayli. Xudo xohlasa farzandimiz tug'ilsa, keyin o'zim sizni mehnatlaringiz bittasini ham qoldirmay qilaman dadasi. O'zingiz ehtiyot qiling. Rahmat. Xo'p. Qayerga ketyapsiz? Ishga qayerga bo'lardi? Kech qaytaman. Ishim ko'p. Bunaqa kinib ketmasdilar-ku. Qachon chiqadi? 4:30 bo'lib ketdi soat. Kech qolamiz ay hozir. Hozir chiqib qoladi, hozir ozgina sabr qilib tur. Xatti. O, ha tinchlikmi? Choyxonaga shunaqa borasan, kasdim shunda. Shunaqa bo'lib qoldi-da endi. O'zi oxirgi payt yurish-turishi o'zgarib qolgan buni. Bo'pti, yur, ketdik. Ketdik. Soat 2:30 bo'ldi. Nima kechikdingiz? Ishim ko'payib ketib qoldi. Do'ppiz qolib ketibdi. Rahmat. Yaxshi bo'ling. Bo'pti, yaxshi o'tir. Hech qachon o'chirmasdilar-yu. Qayerda yuribdilar endi? Nima unaqa qilyaptilar? Qayerda yurudingiz? Nima qilganingiz bu? Kechasi uyga kelmadingiz. 2 kun ko'chadan beri kelmayapsiz. Chiroyli kiyinib olib, o'zingizga qarab ko'chaga chiqishni bilasiz. Yo bu kimni topib oldingizmi? To'g'risini ayting. Senga mana chiroyli kiyim kiyib yasan-tusan qilganim ko'rindimi? Ha, ko'rindi. Ne ko'rinmaydi? Ko'zimni tagiga qoralar tushganichi, o'z vaqtida ovqatimni yemayotganligimchi, sani boqaman deb turib, men bu qo'limga tushgan qadoqlarchi, sochlarimga tushgan oq, belimdagi og'riqlarchi, bular ko'rinmay, senga faqatgina mana shu yasan-tusan qilganim ko'rinyapti. Erkak kishini e'tiborsizlik qochiradi. Bunchalar egoistsan. Erkak kishini e'tiborsizlik qochiradi.